Ko'zlaringni och. Qiyomat qoyim bo'lsin. Axir ajal hayotning sherigi emasmi? Qiyomat qoyim uyg'onish bo'lsa, bu ortiqcha ikki harfi nima? O'limmi? Eh, o'sha ikki harf. Eh, kichkinaligidayoq katta bo'lib qolgan tana. Ruhimni yaratgan olgan bo'lsa, tanamni sen ol, davola uni. Bu chuqur uyqudan uyg'on. Uyg'onib, yaratganga guvoh bo'l. Bu dengiz yoqmadi menga. Uning tuzlari yurak bag'rimni qovurib yubordi. Bu zulmatni yoqtirmadim. Ko'z nurimni oldi-yu g'oyib bo'ldi. Sen bilan vidolashishni yoqtirmadim. Yo'qotish yoqmadi menga. Ayriliqni yoqtirmadim. Jonimning bir parchasi yonimda bo'lmagach. Ko'zlaringni och. Ko'radiganlaring ziyo bo'ladi. Ko'zni qamashtiradi, lekin ko'nikasan. Hayot qisqa, chaqaloq yig'isidek o'tadi, ketadi. Albatta, hayot boshlash oson ekanmi? Mittigina yelkaga tushgan yuk bu.